diyorimizdan yetişib chiqqan allomalar o'zlarining bebaho asarlari bilan ilmning ko'plab sohalari rivojiga beqiyos hissa qo'shganlar. Ayniqsa tafsir, hadis, aqoid, usulul fiqh va fiqh sohalari taraqqiyotiga xizmat qilgan yetuk islom ulamolarining boy ilmiy ma'naviy merosi butun dunyoda yuksak qadrga ega. Ana shunday olimlardan biri Hofiziddin Abul Barakot Nasafidir. Nasaf diyoridan ko'plab allomalar yetishib chiqqani tarixdan ma'lum. Abu Mu'in Nasafi, Abu Hafs Nasafi va ularni qatorida alohida maqomga o'ringa ega bo'lgan yana bir buyuk alloma, shak shubhasiz ulug' olim Hofiziddin Abdulloh ibn Ahmad ibn Mahmud an-Nasafi hazratlari. U kishini Abul Barakot deb ulug'lashgan. Mana shu agar allomalarimizni ismlari, ularga berilgan unvonlar haqida suhbat qilsak, to'xtalsak ham shuni o'zidan ko'p ma'no kelib chiqadi. Masalan, Hofiziddin Abul Barakot Nasafini nomlari o'zi Abdulloh. Otalarini ismi Ahmad, bobolarini ismi Mahmud. Lekin u kishiga ikkita unvon berilgan. Bittasi Hofiziddin. Ya'ni din ilmlarida bu kishi shunchalar mashhur bo'ldilar, shunchalar kamolga yetdilarki, din ilmlarini saqlovchi, hofiz saqlovchi degani. Asrovchi degan Hofiziddin degan nom bu kishiga berildi. Endi ikkinchi nomlari. Tarixga bu kishi Abul Barakot nomi bilan kirdilar. Aslida yana aytaman, ismlari Abdulloh edi, otalari ismi Ahmad edi. Ammo Nasafi, Nasaf diyoriga nisbatan, tug'ilgan joylarga nisbatan olingan bo'lsa, Abul Barakot so'zi kishini qiziqtiradi. Ya'ni Abul Barakot bu yerda ma'naviy ma'noda. Aslida so'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsak, barakaning otasi, barakalarning otasi kelib chiqadi. Lekin bu arab tilida shunaqa abul so'zi to'g'ridan-to'g'ri otani bolasi tarjima qilinavermaydi. Mana mazhab boshimiz Abu Hanifa. Abu Hanifa degani to'g'ri yo'lda yuruvchilarni peshvosi. To'g'ri yo'lda yuruvchilarni, to'g'ri yo'lda sobit insonlarni rahnamosi degani. Xuddi shunday Abul Barakot ham fayz barakaga sabab bo'lgan inson deya buni tarjima qilishimiz mumkin. Gap shundaki, xalqimizda shunaqa bir so'z bor. Bir yaxshi insonni ko'rsa, yoki tushida ko'rsa, yoki uyga kelib ketsa, ketidan bir yaxshiliklar sodir bo'lsa, shu kishini sharofatdan deb xursand bo'linadi. Ha? Yaxshi bir solih, iymonli, e'tiqodli odamga duch kelsak, ertalabdan yo'lga chiqqanimizda shunaqa odamlar bilan ko'rsak, yoki o'sha shunday bir ulug' insonlarni, avliyolarni, valiyullohlarni, payg'ambarlarni, payg'ambarimizni tushda ko'rsak, xursand bo'lib qo'yamiz. Ha, mana shunday insonni tushda ko'rdim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rdim yoki payg'ambarlardan birini ko'rdim yoki ulug' avliyolardan birini ko'rdim tushimda. Xudo xolasi bugun yaxshilik bo'lsa kerak deymiz. U tushga bog'liq. U ayni voqelikda ham hayotimizda ham agar biz yaxshi odamlarga ro'para bo'lsak, bir ulug' insonlarga, olimlarga, fozillarga ro'para bo'lsak, keksa bir donishmand, nuroniylarga ro'para bo'lsak, xursand bo'lib qo'yamiz. Yaxshi insonga yo'liqdim deymiz. Haligindan duo so'raymiz. Shoyat shu insonni sharofatdan, shu nafasidan, shuni qadamidan bugun ishlarim yaxshi bo'lsa degan bir yaxshi bir umid bor. Buni tafovul deyiladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tafovulni yaxshi ko'rgan ekanlar. Ya'ni yaxshilik umid qilishni, har bir narsadan yaxshilik qidirishni, yaxshilarga ro'para bo'lganda yaxshilik bo'lishini. Hali bir qiyinchilik paytda sahobalar bir joyda to'planib qiynalib turishganda uzoqdan bir otliq ko'rinibdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim ekan u debdilar. Suhayl ibn Amr desa, Suhayl degani yengillik degani. Ha, Suhayl kelayotgan ekan, bu sahil yaxshilik, yaxshilik bo'ladi deb xursand bo'lgan ekan. Haqiqatan keyinchalik shu bir qiyinchilik bartaraf bo'lgan. Xuddi shunaqa Abul Barakot nomini kelib chiqish sababini agar sababini tahlil qiladigan bo'lsak, mulohaza qiladigan bo'lsak, demak bizni buyuk vatandoshimiz Abul Barakot Nasafi sababli atrofda yaxshilik bo'lgan. Shu kishi bilan ko'rishgan, shu kishini, shu insondan, shu ulug' allomadan ilm olgan, kim ilm olsa, duolarini olsa, demak, hayotida bir yengillik, fayz baraka sezgan, yaxshilik sezgan, xursandchilik sezgan. Shunday xulosa qilishimiz mumkin. Shuning uchun bora-bora
Abul barakotlar tarixda kam. Ya'ni barakaga sabab bo'luvchi, fayz barakaga boy inson, fayz barakaga sabab bo'luvchi inson degan allomalar orasida kamdan-kam bu unvonga sazovor bo'lganlar. Demak, insonlar bora-bora barakani boyisi, fayz barakotga sabab bo'luvchi inson bu Abul barakadi, bu qayerga borsa yoki bu kishi kim uchrassa hayotida fayz baraka bo'ladi degan xulosaga kelishganda. Mana shunday xulosa qilishimiz mumkin. Qarang, inson ilm yo'lida ma'rifat yo'lida mashaqqat chekib uzoq ilm o'rganib, ham o'zi ham ilmiy tomondan, ham ma'naviy tomondan, ham har tomonlama barkamol bo'lgandan keyin u yaxshiliklarga, fayz barakalarga sabab bo'lib qolar ekan. Hadis sharifda bor baraka haqida al barakatu ma'akabirukum degan hadisni naql qilishadi. Shunday rivoyat bor. Al barakatu ma'akabirukum. Baraka keksalaringiz bilan, baraka kattalaringiz bilan deyiladi. Yoki sizlarni yaxshilaringiz umri uzun bo'lishi bilan birgalikda amali solih bo'lganlaringizdir deyiladi. Demak, bizda xalqimizga xos qadriyat keksalarni hurmat qilish, nuroniy otaxonlarni hurmat qilish, munavvara onaxonlarni, volidalarimizni hurmat qilishimiz bu nimaga sabab ekan? Bu barakaga sabab ekan. Ular bilan baraka ular bilan. Yaxshi insonlar shu iymon bilan, e'tiqod bilan, halollik bilan, diyonat bilan umrini o'tkazgan insonlarni xalqimiz ardoqlaydi. Va buni kelib chiqsa milliy va diniy qadriyatlarimiz bilan islomdagi o'sha ko'rsatmalar, dinimiz ko'rsatmalariga bog'liq bu. Keksalarni e'zozlasak, qadrlasak, nimaga esa ular bor joyda baraka bor. Ular bor joyda fayz bor. Xuddi shunday Abul Barakot An-Nasafiy, Abul Barakot nomini olishining sabablari u kishi tufayli ajabmaski yashagan joylari faoliyat olib borgan joylari fayzga barakaga to'lgan bo'lsa va insonlar buni his qilgan bo'lsa va aytishgan bo'lsa-ki bu Imom An-Nasafiy hazratlari, Hofizuddin Nasafiy hazratlari ayni Abul Barakot ekanlar, bu kishi tufayli qancha fayz baraka bo'ldi. Masalaning bir jihati, ya'ni inson sababi, insonning yaxshiligi sababli bir insonning sharofatidan bir joyga fayz yog'ilishi, baraka yog'ilishi, Allohning rahmati marhamati yog'ilishi masalaning bir jihati. Masalan, yana bir jihati u kishi yozgan asarlari. Abul Barakot nomini ikkinchi jihati juda bir katta hajmdagi va yillar davomida sevib o'qiladigan ko'plab asarlarga bu kishi muallif bo'lganlar. Ko'plab asarlarga muallif bo'lganlar. Abul Barakot Nasafiy hazratlari bizning buyuk ajdod bobokalonlarimiz, allomalarimizning biri hisoblanadi. U kishi Hijriy 7-chi milodiy 13-chi asrda yashagan. Nasaf vodiysidan chiqqan aqida, fiqh, kalom, tafsirga oid bo'lgan ko'plab asarlar yozgan allomalar hisoblanadi. U kishi o'ziga xos allomaliklari jihati shundan iboratki, bir emas bir necha ilm sohalarida, aynan islom ilmlariga oid bo'lgan asarlarni yozganlar. Xususan tafsir borasida Madarikut Tanzil va Haqoiqut Ta'vil kabi Qur'oni Karimga to'liq tafsir yozganlar. Bundan tashqari fiqhga oid Kanzud Daqoiq asarlari va aqidaga oid bo'lgan Umdatul Aqoid, ya'ni aqidalarning ustuni, e'tiqodning asosi deb nomlangan ajoyib bir qisqa lo'nda aqida matnlarini bayon qilganlar. U asarga juda ham ko'p sharhlar, hoshiyalar yozilgan. Ushbu asarni biz mana Imom Maturidiy xalqaro ilmiy tadqiqot markazida izohli tarjimalar bilan nashr etildi va bu xalqimiz uchun allomalarimizning buyuk merosini o'rganishdagi katta bir qadam desak mubolag'a bo'lmaydi. Ushbu asar haqida so'zlaydigan bo'lsak, bu asarni yozishdan asosiy maqsad deb aytiladi muallif hazrat Abul Barakot Nasafiy menga murojaat qilib iltimos qilishdi, dedilar, aqida masalalarini, e'tiqodga oid bo'lgan ilmlarni qisqa lo'nda bayon qilib bersangiz degan murojaat bo'ldi, dedilar. Mana shunga javoban men ushbu asarni muxtasar shaklda bayon qildim deb muqaddimasida aytadilar. Ya'ni aqidaga oid bo'lgan turli xil katta hajmdagi ma'lumotlar, asarlar juda ham ko'p. Abul Barakot Nasafiy yurtimizdan yetib chiqqan nasaflik buyuk alloma bo'lib, uni islom olamida juda mashhur bo'lgan bir qator asarlari bor. Bu olim bevosita bundan 7-8 asr oldin yashab o'tgan alloma bo'lishiga qaramay, mana o'rtada shuncha vaqt o'tibdiki,
allomani asarları demek qayta-qayta chop qilinib yotibdi. Arab tilida mana o'zbek tiliga tarjimalar bor, turk tilida chop qilingan, yana bir qator tillarga tarjima qilingan hisoblanadi. Demek bu olimni naqadar demek yozgan asarları e'tiborli ekanligini bildiradi. Bu olimni yozgan asarları bevosita Qur'on tafsiriga oid, Qur'on tafsiri va ta'vili deymiz, ya'ni Qur'on ma'nolarini ochib berishga yo'naltirilgan asarlari bor, Madorik at-Tanzil deydi. Shu bilan birgalikda islom aqidasiga oid bo'lgan, ya'ni Maturidiylik ta'limotini yoritib beruvchi bir qator kitoblari bor. Va albatta islom fiqhi va usulul fiqh deydi, ya'ni bu islom huquqshunosligi va uni metodologiyasiga oid bo'lgan asarlar bilan juda mashhur bo'lgan alloma hisoblanadi. O'z davrida olim bir nechta tillarni egallaganlar, arab tilida qalam tebratganlar yozgan, shu bilan birgalikda fors tilini bilgan va o'zini albatta mana shu yurtda tili bo'lgan, ona tili bo'lgan turkiy, o'sha qadim turkiy tilini o'zlashtirgan alloma hisoblangan edi. Ana alloma haqida yaqinda bir xalqaro anjumanda bir juda bir chiroyli bir ma'lumot berildi. Qarangki, 7 hijriy asrda yashagan bu olim. 7 hijriy asr hozirgi bizni melodiy sana bilan hisoblaganimizda 13 asrga to'g'ri keladi. Ma'lum bir 14 asrga ham o'tadi. Mana shu davrda yozilgan barcha qo'lyozmalarni bir mutaxassis o'rganib, ya'ni qaysi sohada eng ko'p asarlar yozilgan degan bir ma'lumotni bir ma'ruzasida taqdim qildi. Ya'ni uni aytishi bo'yicha uni tahlili kuzatuvlari natijalariga ko'ra demek, mana shu 7 hijriy asrda, ya'ni 13-14 asrlarda bevosita eng ko'p yozilgan qo'lyozmalar bular Hanafi fiqhiga oid qo'lyozmalar ekan. Va mana shu Hanafi fiqhiga oid qo'lyozmalar ichida ham aynan Abul Barakot Nasafiyni asarlari juda ko'p qo'lyozma sifatida yozilgan olim hisoblanar ekan. Ya'ni bu mana raqamni ham keltirib berdi. 667 ta qo'lyozma bor ekan Hanafi fiqhiga oid bo'lgan 7 hijriy asrga doir. Ana bularning ichida ham eng katta qismi bu Abul Barakot Nasafiyni demak Kanzud Daqoyiq degan islom huquqiga oid bo'lgan fiqh deymiz, shunga oid bo'lgan yirik asari hisoblanadi. Bu Kanzud Daqoyiq asari islom olamida o'sha mashhur matnlar 3 matn bo'ladigan bo'lsa, 3 yoki 4 deyiladi. Mana shu matnlardan biri deyiladi va bu asar o'z davrida juda ham keng mashhur bo'lib, butun o'sha ta'lim tizimida, ya'ni islom olamida demak o'sha furu' al-fiqh, ya'ni islom huquqshunosligiga oid bo'lgan fanlar doirasida asosiy kitob sifatida o'qitilgan ekan. Ikkinchi o'rinda qaysi qo'lyozmalar turadi desa, ikkinchi o'rinda hadis ilmiga oid bo'lgan kitoblar turar ekan. Ya'ni bu 400 dan oshiq qo'lyozmalarni topibdi bu olim islom olamidagi o'sha davrda yozilgan. Demak, bu bevosita ikkinchi o'rinda hadis turishligi, keyingi o'rinlarda tafsir va boshqa sohalar turishligini shuni bir ma'lumotini berdi. Qarangki, demak, eng ko'p o'sha davrda 7 asrda yozilgan kitoblar ichida eng ko'pi qo'lyozmalari mana shu olimga kitobiga taalluqli ekan. Endi bu olim juda ko'p nomlar bilan ulug'langan, jumladan aytadiki, Ash-Shayxul Imam Al-Muazzam va Hibrul Humam Al-Mutaqaddam va Ustadu Ahlil Ard Muhyi Sunnati val Fard, ya'ni bu degani bu shayx, ya'ni imom, ya'ni peshqadam bo'lgan buyuk olim deydi. Va uni go'yoki siyohga o'xshaydi yozganlariki, bir siyohga o'xshatilyaptiki, ya'ni bu olim bevosita shunaqa qalami o'tkir olim bo'lgan. Shunaqanki e'tiborlik va peshqadam olimlardan bo'lgan. U yer ahlini ustozi hisoblanadi. Sunnat va farzni tiriltiruvchi va Qur'on Karim ma'nolarini ochuvchi bir olim deb shunaqa bir ulug' nomlar bilan tilga olinganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, bunday e'tiroflar o'sha davrdagi islom olimlari tomonidan va undan keyingi davrlarda ham yozilgan bir qator olimlar tomonidan ham e'tirof etilishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi olimda bir necha sohalarga oid bo'lgan kitoblari bor. Biz jumladan Madorik at-Tanzil va Haqoiq at-Tavil, ya'ni Qur'onni tushunish va ta'villarni haqiqatlari degan bir nomi bor. Bu sodda qilib buni tafsir an-Nasafiy deb qo'yiladi. Ya'ni Imom Nasafiyni tafsiri deydi, ya'ni Qur'on ma'nolariga bag'ishlangan to'liq 30 pora Qur'on Karim sharhlangan. Mana shu kitobni o'ziga yarasha juda keng o'z davrida ham hozirgi kunda ham juda mashhur kitoblardan hisoblanadi. O'sha islom olamida sanoqli bir nechta 10 kitob keltirilsa,
tafsir sahasiga oid bo'lgan. Mana shulardan albatta ichida tafsir nasafiy sanab o'tiladi. Ya'ni bu o'sha aqliy tafsirlar ichida sanab o'tiladi. Ana bu tafsir kitoblarini mashhur bo'lishligi, nima sababdan bunchalik darajada darslik sifatida o'qitilayotganligi, o'sha Misrda o'qitiladi, bu Pokiston, Hindiston va qator o'zimiz Markaziy Osiyo mamlakatlarida o'qitiladi bu kitob. Bunchalik darajada mashhur bo'lishligini bir demak tahlil qilib ko'rsa bo'ladi, nima sababdanligini. Olimning kalom ilmiga oid Tafsir an-Nasafiy nomi bilan mashhur bo'lgan va Hanafiy mazhabiga muvofiq bitilgan Qur'on ma'nolari va ta'vil haqiqatlari kitobi boshqa asarlari ichida eng qimmatlilardan sanaladi. Tafsir an-Nasafiy boshqa tafsir kitoblari orasida oyatlar aynan Maturidiya ta'limotiga binoan bayon etilib, o'sha davrning ilm markazlari Samarqand va Buxoroning olimlari fikrlar bilan boyitilganligi g'oyat ahamiyatlidir. Tafsir an-Nasafiy kitobi bu bevosita birinchi o'rinda fiqhiy nuqtai nazardan Hanafiy mazhabiga oid yozilgan. Ya'ni Hanafiy mazhabi islom olamida eng keng tarqalgan mazhab, dunyo musulmonlarining yarmi shu mazhab vakillari hisoblanadi. Bu bir jihati. İkinci jihati aqidaga oid bo'lgan masalalarni juda ham bir mu'tadil sharhlangan va Imom Maturidiy ta'limoti asosida sharhlanganligini ko'rish mumkin bo'ladi. Uchinchi bir jihati bu kitob filologik nuqtai nazardan, ya'ni arab tili filologiyasi nuqtai nazardan, uning ichida o'sha arab tili nahv ilmi, sarf ilmi, balog'at va fasohati ham kirib ketadi. Mana shu jihatdan juda bir keng izohlangan, sharhlangan kitob hisoblanadi. Bu jihatlarni alohida ta'kidlash kerak bo'ladi va albatta u yerda keltirilayotgan misollar mantiqiy asosda ekanligini ham ko'rish mumkin bo'ladi. Albatta o'z davrida demak mashhur mufassirlardan ko'plab naqllar ham keltirilgan va mana shu jihatlari bevosita mana shu kitobni mashhur bo'lishligiga sabab bo'lganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yana e'tibor beriladigan bo'lsa, aynan mana shu tafsir qismini boshida, ya'ni Baqara surasini sharhlayotganda dastlabki oyatlarida Buxoro va Samarqand olimlarini ham zikr qilib o'tadi. Ya'ni Buxoro olimlari bu masalada bundoq deydi, Samarqand olimlari bundoq deydi. Ya'ni o'zi Buxoro bilan Samarqand unaqa masofa nuqtai nazaridan bir-biriga yaqin joyda, bir mamlakatda joylashgan shaharlar hisoblanadi. Lekin qarangki, Buxoro olimlarining o'ziga yarasha o'sha davrda o'z o'rnilari bo'lgan, Samarqand olimlarini ham demak o'ziga yarasha ayrim juz'iy masalalarda o'zlarining qarashlari bo'lgan va bular islom olamida shunaqangi bir ilmiy markazlar sifatida keng tanilganligi uchun ham bu joylarda olimlari alohida zikr qilinadi. Masalan, mana ko'rishimiz mumkin islom olamida mashhur bo'lgan Basra olimlari deydi mana. Basra shahri olimlari, Kufa olimlari deydi masalan, Damashq olimlari deydi mana. Yoki bo'lsa Qohirani aytishadi masalan olimlari deydi. Kabi shunaqangi bir Makka olimlari yoki Hijoz olimlari deydi masalan. Mana shu bunday terminlar aynan Buxoro, Samarqand olimlari deb shunaqangi aynan bizni mana shu yurtimiz olimlariga ham alohida bir e'tiroz sifatida zikr qilinganligini ham ta'kidlab o'tish kerak bo'ladi. Imom Maturidiyni Tavilot al-Qur'on kitoblaridan ko'p joylarda foydalanganlar, chunki bu Abul Barakot Nasafiy Maturidiy ta'limotini namoyondasi hisoblanadi. Jumladan bir o'sha oyat keladi Qur'oni Karimda, ya'ni bu Muhammad alayhisalomning ummati demak barchalarga, ya'ni qiyomat qayimda boshqa xalqlar ustidan, boshqa ummatlar ustidan bir guvohlikka o'tuvchi ekanligi haqida oyat keladi Qur'oni Karimda. Mana shu oyatni dalil qilib dedi an-Nasafiy. Musulmon olimlari bir masalada ittifoq qilishadigan bo'lsa, demak bu ijmo deydi buni shariat terminida, shu diniy terminlarda. Ana ijmo deydi, qabul qilinadi deydi. Chunki Alloh taolo bu mana shu musulmon ummatini alohida bir guvohliklarni ta'kidlab aytyapti Qur'oni Karimda deydi. Shunday ekan, demak bu ummatni olimlari, ya'ni olimlar bir masalada yakdil bir fikrni aytishadigan bo'lsa, demak buni albatta qabul qilinadi deydi. Bu Alloh nazrida ham qabul bo'ladigan, maqbul bo'ladigan ijmo hisoblanadi deydi. Shu jihatdan kelib aytadigan bo'lsak, demak mana shu olimlarni, bir yurt olimlarini, bir o'sha ummat olimlarini demak biror bir masaladagi aytgan umumiy yakdil qarorlari bu albatta boshqa barcha musulmonlar tomonidan qabul qilinish kerakligini ham shu o'rinda ta'kidlab o'tish kerak bo'ladi. Yana Tafsir an-Nasafiyda Aloviddin Samarqandning Sharh Tavilot al-Qur'on kitoblari bor.
Ya'ni bu Alauddin Samarqandiy İmom Maturidiyning shogirdlari bo'ladi va İmom Maturidiyning Tavilot al-Qur'on kitobiga sharh yozadilar. Sharhlab beradi. Mana shu sharhdan bir necha o'rinlarda foydalanganligini ko'rishimiz mumkin. Yana mashhur mufassirlardan Abul Hasan al-Xozimning Lubab at-Tavil fi Ma'an at-Tanzil degan kitoblari bor. Juda ham bu aqliy tafsirlar ichida mashhur bo'lgan kitoblardan yoki İmom Zamaxshariyning al-Kashshof asarları var. Bu ham Kur'an tafsirleri taalluqli bo'lgan. Yoki Qolib al-Bayzoviy degan olim o'tgan, Abul Barakat Nasafiydan ozgina oldinroq yashagan olim bo'lgan. Mana shu olimning Tafsir al-Bayzoviy degan kitoblari bor. Bu kitob ham aslida o'zi Shofiy mazhabida yozilgan, lekin Ahli Sunna, Sunniylar demak mazhabiga taalluqli tafsir hisoblanadi. Juda mashhur tafsirlardan. Mana shu tafsirdan ham bevosita Abul Barakot Nasafiy foydalanganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qodi al-Bayzoviy haqida gap ketganda ta'kidlab o'tish kerak. Bu olim o'z davrida o'sha Xuroson Fors yerlarida yashagan olim hisoblanadi. Juda ko'p asarlari mashhur bo'lib qolgan, ayniqsa Qur'on tafsiriga oid bo'lgan o'sha Asror at-Tanzil kitoblari bor. Mana shu kitoblari mashhur hisoblanadi va bu olimning avlodlari bugungi kunda bizning yurtimizda ham yashab kelishmoqda. Ular ham ilm sohasida demak peshqadam bo'lib, ilm sohasi o'zini xizmatlarini qo'shib kelayotgan avlodlari ham demak bugungi kunda mana shu yurtimizda yashab kelayotganligini ham ta'kidlab o'tish kerak bo'ladi. Tafsiri Madorik, Tafsiri Nasafiy nomi bilan bu asar mashhur Qur'oni Karimga yozilgan tafsir, Madorik at-Tanzil asrlar davomida tafsir sohasida eng mo'tabar, eng ko'p o'rganilgan asarlardan bittasi hisoblanadi. Endi men o'zi Zamaxshariy shunosman, Zamaxshariy bo'yicha tadqiqotlar olib boraman. Zamaxshariyning Al-Kashshof tafsiri butun dunyoga mashhur. Mutaxassislarning yakdil e'tirofiga ko'ra, Al-Kashshof tafsiri bo'lmaganda edi, Qur'on ma'nolari to'liq ochilmagan bo'lar edi degan xulosa bor. Tafsir Nasafiy ise aynen şu Al-Kashshof asosida yozilganini mutaxassislar naql qilishadi. Juda ko'p manbalarni ko'rsak, guvohlik beradiki, Zamaxshariyning mashhur Kashshof tafsiri asosida Madorik at-Tanzil, ya'ni İmom Nasafiy, Abul Barakot Nasafiy o'z tafsirlarini yozdilar. Va ikkinchisi Tafsiri Qozi Bayzoviy, Qozi Bayzoviyning tafsiri asosida. Bir alloma yozgan tafsirga sharh yozadi, xoshiya yozishadi. Bu o'ziga xos uslub. Uni muxtasar qilib qisqartirishadi. Xuddi shu narsa Abul Barakot Nasafiy Zamaxshariyni Al-Kashshof asarini va Qozi Bayzoviy tafsirini olib turib, ikkalasidan foydalanib turib Tafsir Nasafiyni yozdilar. Va bu kishiga keyinchalik shuhrat keltirdi, mashhurlik keltirdi. Alloma Zamaxshariyni uslubi, Qur'onga yozishligi, o'sha Qur'onning ma'nolarini ochishligi, fe'llarga uslub, grammatik uslub oyatlarni o'sha arab tili nuqtai nazardan ochib berilishda sezib turadiki, Tafsir Nasafiyda shu usul foydalanilgan. Bir oyatni sharhini berishda, Qur'oni Karim Allohning muqaddas kalomi sharhini berishda uni avvalambor til nuqtai nazardan sharhlanishi. Bu gap sodda o'zbek tilida desak, egasi kesimi deganimizdek, mubtado, xabar, arab tili grammatikasi bo'yicha uni izohlanishi va keyinchalik ma'nosini berilishi. Va bu Tafsir Nasafiy ukishiga ko'p shuhrat keltirdi. Tafsir Nasafiy bilan bog'liq mani ilk xotiram Toshkent Islom institutida o'qiyotgan paytimda bo'lgan. Bu dargohda hozirgacha Tafsir Nasafiy alohida o'rganiladi talabalar tomonidan, ilm ahlilari tomonidan, ustozlar tomonidan. İlk talabalik paytimizda Toshkent Islom institutini bitirishda bu 92 yilliga to'g'ri keladi, 90 va 92 yillar bir voqea mani xotiramda qolgan. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad hazratlari bitiruvchilardan Tafsir Nasafiyni o'qitib imtihon olganlar. Shunday anana bo'lardi. 2 yil buni kuzatdik. 92-yil, 93-yil bu kuzatildi. Bitiruv paytida hamma talabalar yig'ilardik. O'sha Toshkent Islom institutining hovlisida joy qilinardi. Muftiy hazrat kelib, Tafsiri Nasafiyni ochib o'qitardilar bitiruvchilarga. Va shunda biz men o'zim ilk hayajonga tushganman. Mana shu asarning muhimligini bilganman. Iborani to'g'ri o'qidimi? To'g'ri ma'no berildimi? Hazrat Shayximiz marhum Muhammad Sol Muhammad rahmatullohi alayh ularni to'g'rilab, izoh berib, ko'rsatma berardilar. Va meni talaba sifatida ilk hayajonlantirgan birinchi marta Tafsir Nasafiyga eshitishimga, uni ko'rishimga sabab bo'lgan voqea mana shu. Va bir umr bu xotiramda qoldi. Niyat qildimki, qachondir men ham shunaqa o'qisam, imtihon topshirsam, boshqa 4-kurs, yuqori kurs talabalarini
bitiruv paytidagi hayajonni ko'rib, menda ham hayajon paydo bo'ldi. Men muftiy hazratdan yoki shayximizdan yoki ushbu mahat rektordan o'ta olarmidim yo'qmi degan savol menda tug'ilgan. Shunda biz ro'para bo'ldik, keyinchalik bu asar bilan tanishish, uni o'rganish imkoniyati paydo bo'ldi va o'shandan ma'lumki, mana bu voqeani o'zi yorqin bir misolki, bizning diyorimizda tafsir Nasafiy Abul Barakot An-Nasafiyni tafsirlari, Madoriki Tanzil tafsirlari juda bir ehtimom bilan, alohida e'tibor bilan o'rganib kelingan va hatto o'sha Toshkent Islom institutini bitiruvchilardan ham shu tafsirni o'qitib imtihon olingani, agar uni yaxshi o'qiyib, yaxshi sharhlab bersa, yaxshi tarjima qilib bersa, arab tilida yozilgan tafsir endi bu. Shunda muvaffaqiyat qozongani, aksincha bo'lsa, tanqidga uchragani yoki noqulay bir hayajonli holatga tushib qolganiga men o'zim guvoh bo'lganman. Tafsir Nasafiy qadim-qadimdan madrasalarda, islom o'quv yurtlarida darsi sifatida o'qitib kelingan. Ayni paytda ham Toshkent Islom institutida bundan dars beriladi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf kabi ulamolarimiz sabab Hofiziddin An-Nasafiydan tafsir ilmi boshlangan bo'lsa, aynan shu tafsir. U kishini, demak, shogirdlari bu tafsirni o'rganishgan shogirdiga o'tkazishadi. Buni ijozat tizimi deyiladi. Ya'ni Abul Barakot An-Nasafiy tafsirni yozdilar va undan kim dars berishini ruxsat berib belgilab beradilar. Ha, shogirdlar dars berdi. Mana shu ijozat tizimi hozirgacha bizga yetib kelgani qiziqarli. Yashab o'tgan yillari 1240-1310 yillarda yashab o'tgan bo'lsalar, tasavvur qiling, 1310 yil kishi vafot etgan bo'lsalar, 14-chi asr bo'ladi. 21-chi asrgacha, mana 7 asr davomida bu silsila uzilgan emas. U kishidan tafsirlarini naql qilib, puxta o'rganib, shogirdi, ayni paytgacha o'sha o'zimizdagi Imom Buxoriy nomli Toshkent Islom instituti ham bu an'ana davom etyapti. Ijoza, o'sha tafsir Nasafiydan ijoza, ruxsat berish. Zamonaviy tilni litsenziyaga qiyoslash mumkin, kvalifikatsiyaga qiyoslash mumkin, malakaga. Ya'ni usubi qanaqa? Aynan shu tafsir Nasafiyni to'g'ri tarjima qilib, to'g'ri sharhlab, to'g'ri o'qib bergan insonga ustoz ruxsat beradi, buni boshqa insonga dars berish. Ya'ni talibi ilmga ustoz tomonidan ruxsat beriladi. Keyinchalik u ham ustoz bo'lganda talabalarga dars berish mumkin. Mana bu ham qiziqarli jihat. Ya'ni asrlar davomida Abul Barakot An-Nasafiyni tafsirlari diyorimizda o'rganib kelinyapti va buni ustozdan shogirdga, ustoz shogird an'anasiga yorqin qiyoslashimiz mumkin. 7 asrdan beri qarangki, ustoz shogird an'anasi to'xtayotgani yo'q. Abul Barakot Nasafiy yetuk alloma sifatida tafsir, aqida, fiqh va usulul fiqh sohalarida kitoblar yozgan. U yashagan davrda olimlar barcha ilmlarni o'zlashtirishga harakat qilganlar. Shuning uchun ham ularga nisbatan qomusiy olim iborasi ishlatilgan.